Ma'lum bo'lishicha, Xitoyning ziyonkashligidan qutulish orqali o'xshamagan davlatlarda panohlangan Uyg'urlarning inoatiga ziyon yetkazmoqchi bo'lgan Xitoy istixborot xodimlari Angliyadagi bir qism Uyg'urlarning oylik maoshi $8,000 bo'lgan jasus bo'lishga majburlagan. Angliya tarafçısı LPC erişken telefon xatirasiga qaraganda, gumonli Xitoy istixborot xodimi bir Uyg'urga tahdid solgan. Arman ismli bir Uyg'ur erning deyishicha, Xitoy amaldori uningdan Angliyadagi namoyish va Uyg'ur mahalli yig'ilishiga kimlarning qatnashganligini aniqlab doklad qilish talab qilingan. Uningga yana muxbirlarning ziyoratini qabul qilgan Uyg'ur musofirlarining ismlarini xotirlash va konkret Uyg'ur guruhining nima planlayotganligini bayqashni buyurgan. Angliya parlament a'zosi Angliyaga ziyoratga kelmoqchi bo'lgan qo'rchoq amaldor Erkin Tonyaz irqiy qirg'inchilik jinoyat qilmishi bilan ayblanganligini, shunga uni qo'lga olish kerakligini bildirgan. Atalmış Uyg'ur avtonom rayonining qo'rchoq raisi Erkin Tonyazning oldingi hafta amaldan qoldirilgan Angliya va bir qancha Yevropa ittifoqi davlatlarini ziyorat qilish masalasi Angliyada qattiq g'ulg'ul paydo qilgan edi. Angliya Mustaqil gazetining bu vaqtdagi xabarda bildirishicha, Tashqi ishlar vaziri Leodo Cherti parlament a'zolarining talablari va noroziligi sababli qo'rchoq amaldor Erkin Tonyazga ziyorat jarayonida uningga jazo berish, vizni rad qilish yoki tammojni qo'lga olishni qaror qilishga majbur bo'lib qolgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining Shimoliy Atlantik akti tashkilotining bosh kotibi Jens Stoltenbergning Xitoyning Rossiyani Ukraina urushi uchun qurol bilan ta'minlashdan andish qilayotganligini aytishni tanqid qildi. Shimoliy Atlantik akti tashkilotining bosh kotibi Stoltenberg tunugun Ukraina tashqi ishlar ministri Dmitry Kuleba bilan ko'rishgandan keyin o'tkazilgan Birlashma muxbirlarni kutilish yig'inida biz Xitoyning Rossiyani urushda ajallik qo'llashidan andish qilyapmiz degan. Yaponiya bilan Xitoy 22 fevral 4 yildan buyongi tunji bexatarlik suhbatini o'tkazdi. Yaponiyaning muavin diplomatiya ministri Shigeo Yamada Tokioda ilib berilgan va taxminan 3,5 soat davomlashgan yig'inda so'z qilib, ularning Xitoyning rayondagi dengizdagi harbiy faoliyatlarining kunsiri kuchayishidan andish qilayotganligini o'tirg'a qo'ygan. Xitoyning muavin tashqi ishlar ministri Sun Weidong Dövletining o'tgan yili Yaponiyaning yangilangan mudofaa siyosiy hujjatlari va Tayvanga tutgan pozitsiyasidan andish qilganligini bildirgan. Suhbat jarayonida taraflarning ijobiy va muqim ikki taraflik munosabat o'rnatish uchun aloqani saqlashga qo'shilganligi bildirildi. Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov Moskvada Xitoy Kompartiyasi tashqi munosabatlar markaziy komitetining mudiri Wang Yi bilan ko'rishdi. Lavrov poytaxt Moskvada o'tkazilgan yig'inning beshida so'z qilib, Rossiya bilan Xitoy munosabatining muqim va hayotiy kuchga to'lganligini bayon qildi. Wang Yi bilan ko'rishgan Rossiya prezidenti Putin ikki davlat munosabatining har sohada olg'a ilgarilayotganligini ko'rsatib mundaq dedi. Rossiya bilan Xitoyning munosabati ilgirki yillardagidek davomlashmoqda. Hamma ish kelgusiga nazar soladi. Biz yangi obidalarni qoldirib ketyapmiz. Egilishicha, Facebook, Instagram va WhatsAppning sohibi bo'lgan Meta shirkati yana minglagan xodim qisqartirishni planlagan. Bu haqda noma'lum manbalarni asos qilgan Washington pochtasi gazetining xabariga qaraganda, Meta'ning minglagan xizmatchilarga ta'sir ko'rsatadigan qayta tashkillash va tuvallatish bosqichiga tayyorlik qilayotganligi ko'rsatilgan.